onam sog'indim yana va yana. Yugursam yoniga to'xtamay chopsam, issiq qo'llarini o'psam u yana voydan ravzai jannatini topsam. Sizki bilmaysizda qanday onam bor, yuzdan oy olgan nurini o'ziga. Bizda yetimlarni asrab kuni tun saodat tilagan o'g'il qiziga. Bir qo'lida tasbih, birida mushraf, zikru salovatlar tushmas tilidan. Bizki solib qo'ydik yuziga ajin, madorib tugatdik. Olib beridan tinmay duo qilar. Duoki shunday sen meni jannati o'g'limsan. Qur'onni o'rgatib yo'l ko'rsatganim qiyomatda yorug' yuzimsan derlar. Bilmaysiz-da ona, men gunohkor. Qancha gunohlarim berkitgan sattor. Mening umid qilgan rasulim bilan sizdek duo go'yim. Tilagi uchun meni nelar kutyapti bilmam. Oldimda barzax bor, maydoni mahshar. Sizdan o'tinaman, meni kechiring. Sizni qancha ranjitganim bor. Men o'sha hammaga tilagi uchun baxt, hech kimni do'zaxda ko'rmasam deyman. Menda bek yaxshi xislatlar bo'lsa, bari sizdan o'tgan. Aytaman takror, shul onda bo'lardim qanchalar shodon. Jannat taxtlarida ketsa uchurib, duo qilyapman u yig'lab men nodon. Ketsam sizni olib toshga ko'chirib, yonimda bo'lsangiz to'ymasam qarab, ko'zimning nurlari bo'lsa ziyoda. Jannatni izlagan osiyman. Balek, siz mening jannatimsiz. Yorug' dunyoda.